Salom hammaga. Bugungi darsimiz Word dasturi. Bu ikkinchi darsimiz hisoblanadi. Word dasturida bizlar birinchi bo'lib fayl menyusidan новый dokument ocha olamiz va unda o'tgan darsimizda bizlar ko'rgan kalibri va harflarning o'lchamlari, harflarga rang berishni ko'rib o'tgandik. Bugungi darsimizda esa bizlar asosan rasmlar va tablisalardan shug'ullanamiz. Tablisalar birinchi bo'lib biz pustaya tablitsa yarata olamiz. Buning uchun tablitsa vstavka menyusidan tablitsani ustiga bosib har xil turdagi tablisalar yaratsak bo'ladimi? Ko'rishingiz mumkin. Agar bizlarga tablitsani o'zimiz yaratmoqchi bo'lsak, narисовать tablitsa bor ikkinchi bo'limda. Bitta bosamiz va buni o'zimiz chizib, xohlagan tarzda uni yaratsak bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Bu tablitsa bizlarga kerak emas. Ko'rishimiz uchun удалить tablitsadan удалить tablitsani bosamiz. Bosganimizda mana yo'qoldi. Va yangi tablitsa yaratish uchun esa bizlar вставить tablitsani ustiga bosib, xohlagan o'lchamdagi tablitsani yaratsak bo'ladi. Masalan, число встал без ga nechta qatorligini yozamiz. Biz mana 7 ta qator qilaylik va число strokga 15 ta yozamiz. Enterda bossak, mana ko'rishingiz mumkin, mana 7 ta qator va 15 ta katakcha. Bunda biz har xil turdagi o'lchamlarda katta, kichik qilishimiz mumkin buni. Mana ko'rishingiz mumkin. Va buni o'sha yaratganimizdan so'ng konstruktor tablitsa menyusi va maket tablitsa menyulari paydo bo'ladi. Konstruktor tablitsa menyusida asosan bizlar o'sha tablitsani jadvalni har xil tarzda yaratishimiz va jadvalga rang berishimiz mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin, mana har xil ranglar berishimiz mumkin. Bular yoqmadi bizlarga. Bular o'rniga zaливка menyusiga o'tib bitta katakchaga rang berishimiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin. Har xil ranglar mavjud. Va bu narsa mana shaklni jadvaldagi tablitsani chetlaridagi yozuvga rang beradi. Mana o'zimiz chizib ko'rishimiz mumkin. Buni hammasini belgilab svetadan qizil qilsak, tablitsa rangini hammasini belgilab o'zgartirishimiz mumkin. Zaливка menyusiga o'tib xohlagan rang qilishimiz mumkin. Va bu qanday ishlaydi? Bunda biz har xil turdagi jadvaldagi raqamlarni yozishimiz mumkin. Buning uchun mana bu narsa bizga kerak bo'ladi. Buni o'tgan darsimda tushuntirib ketganman va qarabsizki, hozirgi darsda ham kerak. Buni bitta yozmaslik uchun biz bosib chiqishimiz shart va zarur hisoblanadi. Mana. Va xohlagan tarzdagi so'zlarni yozishimiz mumkin. Bu tablitsa har xil o'lchamda ko'rinishi mumkin. Mana katta, kichik, boshqa o'lchamlar. Tablitsani ana u kattalashtirishimiz, kichkina qilishimiz, mana plyuschani bossak, hamma tablitsani ichidagi hamma qatorlar belgilanadi. Va bu qatorlarga rang berishimiz ham mumkin. Undan konstruktor tablitsaga o'tib, zaливкаdan qizil rang qilamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Bunda ham shunday.
pluscha bosiladi va kontrolga o'tib, kontrol tablitsaga o'tib, ko'k rang qilamiz. Har xil rang qilishimiz mumkin. Maket tablitsa menyusi. Maket tablitsada bizlar asosan tablitsani cheti va ichidagi narsalarni ko'rishimiz mumkin. Buning uchun narисовать tablitsani bosib, tablitsa chizishimiz mumkin mana. Mana pastga tayyor bo'ldi. Chizgan narsamiz asosan pastga tayyor bo'ladi. Chunki bu yerda tablitsa borda, o'sha uchun pastga ko'rinadi. Katta, kichik qilib joylashtirishimiz mumkin. Bular bizlarga kerak emas hozircha. Bularni o'chirib chiqamiz. Va buni ustiga bosib, maket bo'limida lastik nima vazifani bajaradi? Lastik bu tablitsalarni o'chirish. Mana o'chiradi. Ikkita qatorni bitta qilib joylashtirishimiz mumkin lastik menyusida. Mana. Ustiga bosib chizsak, lastik hamma narsani o'chirib chiqadi. Mana. Ko'rishingiz mumkin. Va bizlarga kerak bo'ladigan narsa bu stavih sverxu. Bu degani bizlar yana boshqatdan boshlab yana kataklarni ochib chiqishimiz mumkin. Tipaga qarab kataklarni ochib chiqishimiz mumkin. Pastga qarab ham. Вставить снизу qilsak, pastga qarab mana kataklar tushmoqda, ko'rishingiz mumkin. O'ng tomonga va chap tomonga qilishimiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin mana. Hamma tablitsadagi sonlarni chiqarib berdi bizda. Tablitsa asosan 260 ta katakchadan iborat bo'ladi. Word dasturida shunday kiritilgan. Va bu razriv yacheyka degani nechtadir mana katakni bitta qilib birlashtiradigan yacheyka razriv yacheyka qiladi. Направление teksta. Bu направление teksta degani so'zlarni ichida yozilgan mana so'zni har xil turdagi qilib o'zgartirib beradi mana. Har xil qismga. Mana siz bu tomondan boshqa tarafdan yozmoqchisiz, boshqa tarafdan yozish uchun esa bu aniq ko'rkilar. Va yacheykani ichki qismi nechta katakdan iboratligini ko'rib chiqishimiz mumkin bizlar. Necha santimetrda mana. Uni o'zgartirsak bo'ladi. Kichraytirsak va kattalashtirsak bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Bu bitta qatorni katta yoki kichkina qilib beradi. Bu narsa eniga, bu narsa buyiga. Va avtopadrov bu. Avtopadrov esa xuddi matnni ochgan kabi tablitsani ham ikkiga bo'lib beradi. Matnni ham ikkiga bo'lgan kabi avtopadrov ham tablitsani ikkiga bo'lib beradi. Maket tablitsa menyusida yana bitta narsa bor. Mana bu narsa. Bu narsa xuddi matn kabi o'rtaga, yonga, pastga, chapga qilib matnni to'g'rilab beradi. Bugungi darsimiz shu tablitsadan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.